sıkıntısı var. Ayollar sal orqaga o'tiringizlar, sizlarni hurmat qilamiz. Kengishroq tomosha qilasizlar. Sal orqaga. 5 metrni orqaga. O'ng qo'limda. Yakkabog'dan Ulug'bek polvon. Halolanishi kim olishtirgan bo'lsa, shu bolaniki. Zotini beringlar. Shahrisobizdan Akbar Ali chap qo'limda. Bakov qo'lni ko'tarsin. 100 ming so'm bir servisi bor ekan. Qaraysiz. Bor. Menga bor mayli zot beradigan odam hayla. Qasondan Bobur polvon o'ng qo'limda. G'uzordan Asilbek polvon chap qo'limda. Polvonda 100 ming so'm bir servisi bor. Ana shu shapkali akaga borasan. Xodimlari davrani aylanib tursin iltimos. Hakamlardan boshqa odam davraga kirmasin, menga xabar beradigan odam kerak emas. O'ng qo'limda. Madaniyatdan Mustafa polvon. Shahrisobizdan Sattor polvon. Damlani ko'rdingmi? 100 ming so'm bir servisi bor. Bosasiz bu. Samandar mehmon polvonlarga e'tibor beringlar. Hech joydan qop ketmasin. G'uzordan Jaloliddin polvon o'ng qo'limda. Toshkentdan Husan polvon chap qo'limda. 100 ming so'm bir servisi bor, qizil bakalda oldi bola. Davraga chiqmanglar. Hakamlar bo'lmagan davraga chiqmanglar ham, kesmanglar ham. O'ng qo'limda. Sevinch. O'zbekistonning kelajagi tumarisi. Chap qo'limda Nozima Bakal qani, mana odam kim baka olmayapman mana bakalashga. Siz qarang tartibga, u yerda turmang ekan. Bakal bormi shu yerda? Kim bo'sh bakal? Yo'q. Qizlar. Hazır, hazır. Davraga nima uchun odam kelyapti, men chaqirmasam ham? Qaytarib bering. Qaytarib bering, men chaqirmasam kelmasin. Hurmatli bakovullar, tartib intizomni o'zimiz boshlashimiz kerak. Bo'sh bakal qo'lingni ko'tar. Bo'shi yo'q bo'lsa davraga polvon kelmasin. Samandar. Qolmasa qan to'y degasi. Qolmas. Qolmasa bu yoqqa kelinglar aka. Xudo xayringizni bersin, omadingizni bersin. Qoravoqdan Sherali polvon qani, anov. Yusupov Sherali, qayerda shu? Qaravoq Sherali Yusupov. Kelmaganmi? Aka ko'rinsin davraga. Yakkabog'dan To'lqin polvon kelganmi? To'lqin polvon. Boyqa Muhiddinchi Yakkabog'dan yaxshi polvon.